hisoblangan jonivor. Panda. Nima? Panda. Fil. Javobni qabul qildik. Juda ham adashmasam osongina savol bergan edim. Azizbek, bu safar ham noto'g'ri javob berdingiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qo'ng'iroq uchun tashakkur. Bizni tinglayotgan davom eting. Aynan bu savolning to'g'ri javobini Kung Fu Panda deb o'tamiz. Va alaykum assalom. Dasturda xush ko'rdik. Yaxshi, tushunmadim.